Assalomu alaykum. Bugun 1.90 ga 690 razmerdagi hammom qilyapmiz. Birinchi dastlabki ishimiz kanalizatsiyalar shtrabalarini qilib oldik. Bu yerda bolgarkada kesmadik shtraba rezlarni, chunki devor turpoq ekan, o'ta changga beradi. Shuning uchun iloji boricha perforatorda eplab kesdik. Kanalizatsiyamizni asosiy ustoli tashladik. Qarilishlarini har birini polatod и kastoy treningda ishlatdik. Sifonlar qilindi. Bu rakvina, kirmoshina и anaqamiz unitazimizga. Mana har bir qarilishlari polatod, kastoy trening bo'lib turib, bu yoqda nimamiz bor, kolbasa tashaladigan bo'lyapti, o'sha yoqqa chiqarib qo'ydik.